Полный ishda ketyapti, fasad ishlari ham. Lekin mana bu balkonga qo'yayotgan materiallardan, xudo xohlasa, вообще zo'r. Suv, bu yong'in xavfsizligiga zo'r. O, hormanglar, hormanglar. Mana tog'alar kampir ekan. Tinmasdan ishlashyaptilar. Kechagi nechta уже? Uchta, to'rtta o'tib ketdi. Ha, kecha beshta. Mashalloh, mana. Bugun ham xudo xohlasa oltita to'qisak, 10 ta bo'ladi. Mana. Tog'alar tinmaydi deb bular bor tog'alar. Assalomu alaykum. Tog'alar, kechagi tashlaganim bu qolib yotibdi. Yana xudo xohlasa uchta, to'rtta qo'shib yuboramiz. Boshqa naryoqda ham ishlashyapti. Yana обзор qilib beraman. Sog' bo'linglar, umringiz uzoq bo'lsin. Yo'q, mana вообще tinch yotgan yo'q. Ana shuncha yasab qo'yibsizlar. Bugungi ancha tugatib qo'yibsizlar ko'pini. Gap yo'q, mana. Mana shu. Naryoqda ham qo'yishibdi. Gap yo'q. O'g'li свежий mahsulotlar kelgan. Bo'yashyapti mana bunaqa qilib, a? Bo'yalyapti. Bu yog'ini svarkaga ham qilib chiqamiz mana. Mana bunaqa yasalyapti, qarang. Buni har kuni ko'rsataman, но endi o'zi joyida свежий ligida mana boshqacha bo'ladi. Mana chetda. Chetda. Centra Group. Siz orzu qilasiz. Biz barpo qilamiz.